Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Bu tomoni Ultarma, xudo xohlasa, bu tomoni Yangiqo'rg'on ketishi. Mana shu radarni yonida mahallada uy chiqdi. Mahallada, mana o'sha birinchi mahallada radardan bir urinib kirganlaringda, xudo xohlasa, mana shu o'ng mahallada, o'ng tomonga kirganlaringda mana shu birinchi xonadonimiz sotuvga chiqdi arzonida, xudo xohlasa, arzonida. Kirganimizda chap qo'lda, mana, xudo xohlasa, olti xonali uyimiz tayyor sotuvga chiqdi arzonida. Arzoni, mana, xudo xohlasa, парник lar ham, agar egalari bilan kelishib qolinsa, парник lari ham sotuvga beriladi, berib yuboriladi, ichida kelishiladi. Mana, ikkita парник bor, yarmini 26 sotik ekan, xudo xohlasa, 8 sotigini sotyapti. Mana shu valishdan to'g'riga kesiladi, xudo xohlasa, 8 sotik, 8,5 sotik ham, 7,5 ham chiqishi mumkin arzonida. Hozir nomerlarini qo'yamiz, kuzatishda davom etinglar, xudo xohlasa, sotamiz.